jizzax viloyati sharof rashidov tumani elektr tarmoqlari korxonasi xodimlari o'zgaxon o'zgabekmi ular xohlasa yog'och sib yog'ochlar o'rniga beton ustunlarni o'rnatishadi xohlamasa esa yo'q sharof rashidov tumani qahramon mahallasi chorvador ko'chasida yashovchi fuqarolar ana shularni ta'kidlashmoqda ushbu ko'chada muammolar faqat undan iborat emas qo'shimchasiga bu ko'chaga boruvchi yo'llar ham qo'shnilar tomonidan egallab olingan Muhbirimiz yorqin sodiqov qahramon mahallasida bo'lib muammolar bilan tanishdi mutasaddilar eshitishi kerak bo'lgan aholi dardini hamkasbimiz eshitdi sharof rashidov tumani qahramon mahallasi chorvador ko'chasi bor yo'g'i 200 metrni tashkil etadi aholi e'tirozlariga sabab bo'layotgan omillar esa shu ko'chani ta'mirlash va temir beton stalbalar o'rnatish bo'yicha bir necha yildan beri mas'ullarga qilib kelayotgan murojaatlari natija bermayotgani mana shu ko'chada kam ta'minlangan boquvchisi yo'q beva ayollar nogironlar yashaydi bolalari yosh mana bu ko'chaga umuman yordam bo'lmayapti stalba so'rab murojaat qilganimizda bizni chaqirishtirishdi elektroset boshlig'i keyin stalbalaringni kegin olib ketinglar <laughs> dedi bizga to'rtta <laughs> beton stalbani ko'rsatdi mana shu olib ketasizlar dedi kranga anaqa yo'l kiralariga 1 million olib borishga 1 million tushirishga dedi 2 million so'm dedi 2 million biz kelib mahalladan yig'dik chiqmadi 250 ming so'm pul yig'dik ikki yuz ming yig'ildi bizdan boshqa pul chiqmayapti deganimizdan keyin unda mana bu stalban olib ketinglar dedi biz mana shu stalbadani ikki yuz ming so'm yo'l kira qilib olib keldik boshqa bizga beton stalba berilmadi undan keyin iltimos o'sha beton stalbani beringlar yu'lkirab bo'lsa ham topbir amalab o'zimiz ortib ketamiz moshina chaqirtirib deganimizda столба yo'q sanlarga man ishlab tursam bu ko'chaga stalba berilmaydi dedi fuqarolarning aytishicha ko'chaga gaz va ichimlik suvi tarmoqlarini tortib kelish ishlarini o'zlari o'rtada <laughs> pul yig'ib amalga oshirishgan endi stalbalar uchun tuman elektr tarmoqlari korxonasiga murojaat qilishganda esa ularga mana bu eski sim yog'ochlarni berib yuborishgan ko'cha boshidagi avariya holatidagi sim esa tagidan kimdir o'tishini kutib qasd qilib turgandek go'yo bu сталбаni ham murojaat qildik столbani elektro mutaxassislar kelishdidai mana bu столба bunga o'xshab yiqilib qoladi qo'yib bermanglar beton qo'yib beringlar deganimizda mana bu ham mana qulayotibdi degandik aytdiki man qo'ymaganmanku men javobgarligini olmayman manga nima dedi qiyshayib ketgan endi bola chaqamiz o'ynaydi yosh bola keladi maktabga o'tadi qaytadi to'g'risi shamol bo'lsa yomg'ir bo'lsa bolalarim uyda quflab o'tiraman qulab ketishdan qo'rqaman shuni ko'chada joylashgan uylarni sanasak bor yo'g'i 13 ta chiqdi ammo uylarning kamligi ular uchun zarur sharoit yaratilmasligiga asos bo'la olmaydi. qolaversa ko'chaga kirish qismi tadbirkorlar tomonidan o'rab olingani aholi uchun 2,5 metrlik yo'lak qolishiga sabab bo'lgan har holda mana bu stalba ham obyekt hovlisiga qo'yib ketilmaganligini hudud keyinchalik qo'shib olinganini anglatmoqda oqibatda tez yordam yoki boshqa favqulodda holatlar vaqtida avtomashinalar ko'chaga boshqa aylanma yo'l orqali kelishga majbur bo'ladi o'zi kadastr hujjati bo'yicha to'qqiz sotix uni joyi mirzabek degan yigitni joyi asqar degan burungi sovet davrida qolgan tokir xonani hozir asqar mirzabekka sotdi keyin bizani arxitektura bo'yicha mana shu ko'chamiz yetti metr o'n ikki santimetr man sotib olganman man pulga sotib olganman deb turib bizaga bermasdan yalintirib mana shu yerda ikki yarim metr ko'cha qoldirdi ko'chadagi ushbu muammolar yuzasidan mas'ullar bilan bog'landik tuman hokimi o'rinbosari hududga ke kelib aholiga bir oy ichida ko'chani ta'mirlab berishni va temir beton stalbalar o'rnatilishini va'da qildi mana biz Sharvashi tumani elra xodimlariga kelib bu yerda o'rgandik chorbodr ko'chasida mana shu ko'chamizda yangi qurilgan imorotlarni tashkil bo'lgani sababi o'zi bu 4-5 dona apora temir beton ustunlarga ehtiyoj bo'libdi shuni tez kunlarda amalga oshirib o'rnatib qo'yib burish harakatini qilamiz asfalt haqida ham mayli o'ylab ko'ramiz iloji boricha yordam beramiz deydi. bizlar <mallion> mayli 5 yil kutdik bir oy ikki oy nima kutamiz qilib bersa bo'ldi bizaga ko'chamiz obod bo'lsa bo'ldi xotirjamlikda yashashni xohlaymizda dastlabki ikki muammo hal etilishidan aholi mamnun ko'cha boshidagi o'rab olingan hudud bo'yicha esa o'rganish o'tkazilib qonunan chora ko'rilishi agar hudud haqiqatan tadbirkorga tegishli bo'lsa faqatgina sud qarori masalani hal etishi fuqarolarga tushuntirildi